E'tiboringizni Samarqandga qaratmoqchimiz. Voyaga yetmagan shaxslarning tungi klublar va shunga o'xshash turli maskanlarda bir o'zlari bo'lishlari man etilgan. Allamahal bo'lgan choq, kompyuter klublarida vaqtlarini bemaqsad o'tkazayotgan bir qancha voyaga yetmaganlar o'tkazilgan profilaktik tadbir davomida aniqlandi. Hozir shu haqda. Tun allamahal voyaga yetmagan shaxslar tomonidan jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etilishini oldini olish, voyaga yetmaganlarni nazoratsizligiga qarshi kurashish maqsadida inspektorlar yo'lga otlandi. Tungi reyd davomida Samarqand shahridagi bir nechta tungi bar, klub va kompyuter o'yinlari bilan shug'ullanadigan ko'ngilochar joylar ko'zdan kechirildi. Tadbirlar davomida bir nechta voyaga yetmagan shaxslar tunda nazoratsiz va qarovsiz holda yurganligi, ushbu maskanlarda bo'lib, turli o'yinlar bilan band ekanligi aniqlandi. Masalan, Samarqand shahar Rudagi ko'chasida joylashgan kompyuter o'yinlari xonasi. 3 nafar voyaga yetmaganlar ota-onasining yonida emas, allamahalda ham global tarmoq o'yinlariga mukkasdan ketib o'tiribdi. Tadbir davomida tungi vaqtda nazoratsiz va qarovsiz yurganligi aniqlangan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Voyaga yetmagan shaxsni klub, diskoteka, bar, kompyuter xonalar, restoranlarda bo'lishi bir o'zi bo'lishi man etilgan. Bu bilan ham tanishmisiz? Mana ikkita nafar voyaga yetmagan shaxs sizni mana bu baringizda ishlayapti va tungi vaqtda bo'lishiga yo'l qo'yapsiz. Qarovsiz bo'lishiga, ya'ni ota-onasiz siz shu yerga kelib ishlatyapsiz, uni mehnatdan foydalanyapsiz. Mana siz albatta qonunni buzdingiz. Sizga nisbatan hozir ma'muriy bayonnomalar tuziladi. Chunki siz mana shu voyaga yetmagan shaxsni ishlatyapsiz va tungi vaqtda bo'lishiga yo'l qo'yganingiz uchun sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. O'tkazilgan reydda jami 24 nafar qarovsiz va nazoratsiz yurgan voyaga yetmaganlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasiga bevosita bo'ysunuvchi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirildi. Kim bo'lib ishlaysiz? Yordamchi. Ofitsiantmi? Yo'q, kanashi. Oyingiz biladilarmi uydagilar, shu tuman shu yerda ishlashingizni? Bilaman. E'tiroz bildirmaydilar, shundaymi? Bu bola mana shunaqa joyda mumkin emas. Shu uchun hozir biz shu holat bo'yicha hujjatlashtiramiz. Holat bo'yicha to'plangan hujjatlar esa qonuniy chora ko'rish uchun Samarqand shahar hokimligi huzuridagi voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha idoralararo komissiyasiga yuborildi. Tadbir davomida tegishli ta'lim muassasalari ma'muriyati nomiga ham taqdimnomalar kiritildi. Bu yo'nalishdagi profilaktik tadbirlar viloyatning barcha shahar va tumanlarida doimiy o'tkazib boriladi. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.